Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz dinlovchi. Hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'g'lim, unday dema bolam. Seni, ukalaringni juda ham sog'indim. Hali vaqtlar keladi. Meni tushunib olasizlar. O'g'lim, necha yoshga to'lding? Tavba. O'z bolasini necha yoshga to'lganini bilmagan ota. Topingchi, nechiga to'libman? Men ko'rganimda 13 yoshda eding. 15 yoshga kiryapman. Tug'ilgan kunim ham yodingizdan chiqqan dura hali. Yo'q. Tug'ilgan kuning yodimda. Shu oyning 15-chislosida. Ukangniki oyning oxirida. Tug'ilgan kunimga velik Vanki olib bering. Pulini yuboring, ayam olib beradi. Xo'p, o'g'lim, olib beraman. Uchalamizga ham olib bering. O'g'lim, birdaniga uchalanga olib bera olmayman. Axir, velosiped qimmat. Meni ham o'z oilam, ro'zg'orim bor. Tushunarli. Biz oila, ro'zg'or emasmiz. Bo'pti. Gapim yo'q. Telefon o'chdi. Odil aka xomush tortib qoldi. Farzandlari onasi kabi mehrsiz, sovuq edi. Durdona Odil akaga dalda berdi. Kechirimli bo'ling. Onasi yomonlagandir. Asta-sekin mehri tushib qolar. Yo'q. Bular o'zgarmaydi. Sen yaxshi bilmaysan. Asta-sekin o'zgaradi. Alloh nasib etsa sizni tushunadi. Durdona turmush o'rtog'iga dalda bo'lardi. Lekin ichidagi rashq kemirardi. Yarim kechasi uyg'onib ketgan Durdona eri telefonda kim bilandir yozishganini ko'rdi. Kim bilan yozishyapsiz? Ha, bolalarimni sog'inib yozgandim. Kichkina o'g'lim shifoxonaga tushib qolibdi. Dorilarni olishga pul kerak ekan. Alloh shifo bersin, ilohim. Yubordingizmi pul? Rahmat. Ha, yubordim. Unda yaxshi. Ha deb u ayol bilan yozishavermang. Sizga xiyonat qilgan. To'g'ri. Bolalaringiz uchun men boshladim bu o'yinni. Siz esa chuqurlashib ketyapsiz. Senga nima qildim? Tushunmadim. Hech nima. Durdona pushaymon yedi. Eriga rahmi kelib, matlubaga yozgani uchun. Tonggacha uyqusi kelmay to'lg'onib chiqdi. Yo Robbim. Gunohimni kechir. Rahim qilib gunohga botdim. O'zing har narsaga qodirsan. Shu qilgan ishim uchun meni azoblama. Ko'zlardan shashqator yosh kela boshladi. Soatga qarasa tongi 6. Odil akaning telefoniga xabar keldi. Yuborgan pulingiz kam. Men qay biriga yetkazaman? Ota bo'lib nima qilib beryapsiz? Begonani bolasini boqib yotibsiz. O'zingizni bolalaringiz nonga zor. Xudodan qo'rqmaysizmi? Haliyam tavbangizga tayanmabsiz. Afsus. Durdona xabarni o'qib, indamay telefonni o'chirib joyiga qo'ydi. Nonushta tayyorlab ishga ketishga chog'landi. Nonushta qilmaysanmi, Durdon? Ishtaha yo'q. Tushunarli. Bo'pti, yaxshi bor. Durdona erini birdan o'zgarib qolganiga xafa bo'ldi. Ko'zlariga yosh olib ishga ketdi. O'ziga o'zi gapirar, dardini Allohga aytar. Ko'z yoshlarini artardi. Kuni bilan ish ham tatimadi. Shifoxonada yordamchi hamshira bo'lib ishlardi. Ertaroq javob olib uyga qaytdi. Odil aka ishdan kelgan ekan. Chekka bir qishloqda yashaganlari uchun ikkisi bir xonalik uyni ijaraga arzon narxga olishgan. Odil akani topish tushi yaxshi edi. Qurilishda prorab bo'lib ishlar, uning ustiga qishloq joy bo'lgani uchun mayda ishlarga ham chiqib turardi. Odil aka har doim kulib, samimiy kayfiyatda yurardi. Hozirda esa o'zgarib qolgan. Durdona ovqatga unnadi. Indamay ishlarini tugatib, o'z ishlari bilan band bo'ldi. Odil aka ham jim. Hafta, kunlar oy o'tyaptiki, Odil aka telefondan boshini ko'tarmas. O'zi bilan o'zi ovora.
Durdona qizi Bahora bilan gaplashib o'zini ovutardi. Axira chiday olmagan Durdona shunchalik ham o'zgaradimi odam? Erini yoniga bordi. Sizni tushunmayapman. Nima bo'ldi sizga? Hayotimiz yaxshi edi. Har doim xushchaqchaq yurardingiz. Yoki men sizni ranjitdimmi? Yoki ishingizda muammo bormi? Gapiring. Asabimga o'ynama. Hammasi yaxshi. Charchadim. Uxlashim kerak. Ko'ziga yosh olgan Durdona oshxonaga o'tib o'tirdi. O'tgan bir yillik umrini chiroyli yashagan kunlarini yod olib yig'lardi. Baxtli edim. Baxtimga ko'z tegdimi? Erim, gulim, farishtam deb suyardi. Yer u ko'kka ishonmasdi. Qaynona qaynotam qizim deya mendan ko'ngli to'q edi. Har ishga ketishim oldidan umr yo'ldoshim deya peshonamdan o'pib, "Seni Allohga omonat topshirdim" derdi. Bir-birimiz bilan arazlashmasdik. Nima bo'ldi? O'sha xiyonatkor matlubani qattiq sevganmi? Nima uchun u bilan yozishib, erim birdan o'zgarib qoldi? Shu kuni tonggacha uxlamagan Durdona ertasi kuni ishga chiqmadi. Issig'i 39 ga oshibdi. Mazasi bo'lmay o'zini yomon his qildi. Bir haftadan so'ng o'ziga kelib uyga ketishga chog'landi. Narsalarini yig'ishtira boshladi. Odil aka bu holatni ko'rib ajablandi. Nima qilyapsan? Nima qilardim? Uyga ketmoqchiman. Oramizda farzand yo'q, mehr yo'q. Oqibat ko'tarilgan. Meni siz bilan hech narsa bog'lab turgani yo'q. Odamlar yana ajrashibdi desa gapiraversin. Ular men chekayotgan azobimni bilishmaydi-ku. 3 oydirki halovatim yo'q. Ishga ham tayinli chiqa olmay qoldim. Tavba qildim, sen jinnimisan? Men senga nima qildim? Nima qildim deysizmi? O'zingiz bilmaysizmi? Meni indamay ezib kelyapsiz. Uyimiz ham huvullab qolgan. Sizdan sado chiqmaydi. Avvallari baxtli edik. Uyimizda quvonch bor edi. Hozir ishdan kelamiz, ovqatlanamiz. Siz telefondan boshingizni ko'tarmaysiz. Televizor ko'rasiz. Men bilan esa ishingiz yo'q. Nima qilay? Yosh balaga o'xshatib o'ynatib o'tiraymi seni? Mendan nima xohlaysan? Tupurdim seni ishingga va seni hayotingga. Nima qilishim kerak? Farzandimning mazasi yo'q. Mendan nima xohlaysan? O'zing soatlab qizimiz bilan gaplashasan. Seni bolang bola-yu, meniki bola emasmi? Sen meni farzandlarimni ko'ra olmaysan. Mana haqiqat. Biror marta mendan hol ahvol so'radingmi? Yo'q. Faqat o'zingnikini tiqishtirasan. Endi meni kamchiliklarimni ko'rishga o'tdingmi? Kuni bilan uydasan. Bor ishla. Menga qo'riqchi bo'lmay. Meni o'zimni muammolarim yetadi. Senga ortiqcha xarajatingga pul taxlab o'tirganim yo'q. Istimalab yotdim. O'ynab o'tirganim yo'q. Bo'ldi. Tushundim sizni. Meni ichim qora emas. Xato gapirdingiz. Aslida sizni o'ylab men xato qildim. Ortiqchaligim bilindi. Ana ko'rding? O'zingnikini ma'qullaysan. Issig'ing bo'lsa men aybdormi? Meni hammasam yo'q. Durdona ko'z yoshlarini artib indamay ko'chaga chiqib ketdi. Kiyimlari turgan sumkalar ham uyda qoldi. Ortidan Odil aka bordi. Qayt uyga. Senga aytyapman, qayt. Kerakmas menga bunday hayot. Nimagayam sizga erga tegdim. Yolg'izligim 1000 marta yaxshi edi. Alloh guvoh. Siz ham o'sha ayolingiz kabi xiyonatkorsiz. Matluba sizga xiyonat qilgan bo'lsa, siz esa menga xiyonat qilyapsiz. Axir nega tushunmaysiz? Siz unga 3 taloq qo'yganingizdan so'ng uni ko'chada ko'rishni o'zi harom. Siz tinmay yozishyapsiz. Axir o'g'lingiz ham 15 yoshda. O'g'lingiz bilan hal qiling o'sha muammolaringizni. Meni kechir. Xuddi sen aytgandek bo'ladi.
Oğlumning qo'lida telefoni yo'q. Telefoni bo'lganda o'sha qanchiqqa yozib ham o'tirmasdim. O'g'lingizga telefon olib bering. Kim olib berma deydi sizga? Bo'ldi, xo'p, ayasi, yur uyga. Arazlama. Meni kechir. Bolamning kasalligiga ko'zimga hech narsa ko'rinmadi. Durdona eri bilan uyga kirdi. Ertasi kuni Odil aka Matlubaga pul yubordi. Durdona Matlubaga o'zi qo'ng'iroq qildi. Alo, kim bu? Men Durdonaman. Nega qo'ng'iroq qilyapsan? Dadasi pul yubordi o'g'liga. Kodini yozib ol. Kamronbekka telefon olib ber. Dadasi bilan o'zi gaplashsin. Erimga yozib yurma. Seni ering bo'lib qoldimi? Bolalarimni otasi esingda bo'lsin u. Birovnikini o'zingniki qila olmaysan. Ha, erimga osilib tegib olding. Uyimni buzding. Kallang joydami? Sen qay ahvolda ajrashganingni butun qishloq biladi-ku. Ey maras, Odil aka meni qanday o'ynatib ketgan bo'lsa aldab. Seni ham shunday aldab ketadi. Alloh shohid. Shu vaqt Odil aka hamma gapni eshitib turgandi. Durdonani qo'lidan telefonni olib Matlubaga nima desa dedi. Asabiy holda telefonni o'chirdi. Akasi Sobirga qo'ng'iroq qilib pul yuborishini, o'sha pulni olib o'g'li Kamronga telefon olib berishini tayinladi. Matlubaga yuborilgan pulni qaytarib olib, 5 kundan so'ng akasiga yubordi. O'g'li Kamron telefonli bo'lgandan so'ng dadasi Odil aka bilan tez-tez gaplashib turardi. Ukalari ham birga gaplashar, Odil aka farzandlarini ko'rib gaplashganidan xursand edi. Durdona erining xursandligini ko'rib o'zi yana ham shodlanardi. Bu xursandchilik ko'pga cho'zilmadi. Oradan bir oy o'tar o'tmas o'g'li dadasidan 500 dollar pul so'radi. Ukalari bilan Toshkentga aylanib kelish uchun 500 dollar bering. O'g'lim, salom berishni senga o'rgatmaganmidim? Salom. Assalomu alaykum bo'ladi, bolam. Nima bo'lib tushunga? Gap qaytaryapsanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'g'lim. Endi gapirchi. Nimaga buncha pul kerak bo'lib qoldi, o'g'lim? Axir yaqinda 300 dollar yubordim. Hali oylik olganim yo'q. Har doim shu ahvol. Ota bo'lib nima qilib berdingiz? Uyimizni yoqib, bizni uydan haydab chiqargansiz. Bizni boqish sizning vazifangiz. Otalik vazifamni bajarib qo'yganman. U tomonlama katta bo'lsang tushunasan. Nima qilib boqib qo'yding? Senlashga o'tdingmi? Nima dey? Ota o'rnini bosa olmaydigan, vazifasini bajarmaydigan otani sizlaymi? Bizni shunday xor bo'lib yurganimizga siz aybdorsiz. Aqlingni yig' o'g'lim. Kamron, senga kim aql o'rgatyapti? Bo'ldi, bas qil. Durdona eri o'g'li bilan gaplashgan SMS'larni ortidan o'qib, ko'zlariga yosh oldi. Eriga qarasa, Odil akaning ko'zlari jiqqa yoshga to'lgan edi. Durdona erini boshiga qo'lini qo'yib, "Begim, o'zingizni qiynamang. Qora ro'yxatga qo'ying. Qachon hurmatingizni bilsa, yoningizga kelsa gaplashasiz. Sen bilmaysan. Eshitmadingmi onasi? Shivirlab aql o'rgatib o'tiribdi. Aql o'rgatsa-da, o'zini aqli yo'qmi, begim? Siz otasiz axir. O'zingiz bilasiz." Durdona jim xonasiga kirib ketdi. Oradan bir oy o'tib, Durdona O'zbekistonga uyga qaytdi. Odil aka ishi ko'pligi uchun yana Rossiyada qoldi. Durdona qizini olib, qaynona qaynotasini uyida bir oz vaqt bo'lib, so'ng Toshkentga uylariga ketishdi. Qizi Bahora onasi Durdonaning qishloqda yashab qolishini istamadi. "Ona, shaharda dadam bilan birga yashanglar. Qishloqda nima bor? Uni ustiga dadamni o'sha ajrashgan ayoli bir qishloqda yashar ekan. Juda ham yomon ayol deb eshitdim. Annam bilan men xavotir olamiz. Bahorani annasi, Durdonani onasi bo'ladi." "Bilmadim, qizim. Dadang qayerda bo'lsa, men ham o'sha yerda bo'lishim kerak. Menchi ona. Sen ham biz bilan bola jonim.
Aradan 5 ay o'tib Odil aka uyga qaytib keldi. To'g'ri Toshkentga tushdi. Durdona qizi Bahora bilan kutib olishdi. 1-2 kundan so'ng qishloqqa ketishdi. Shu orada Odil aka o'g'illarini sog'inib sovg'a salom bilan farzandlarini uyga izlab bordi. Farzandlari yaxshi kutib olishmadi. Hafsalasi pir bo'lib uyga qaytdi. Toshkentga borib 3 oy ishlari tugaguncha yashab turdi. Durdonani qizi Bahora dadasiga mehribon. Dadajonim, nima yegingiz kelyapti? Dadajonim, choy ichasizmi? Sizga kitob olib keldim deya otasiga parvona. Durdona baxtdan sarmast. Onajonim, baxtimizga ko'z tegmasin ilohim. Dadajonim mehribon. Sizni baxtli ko'rish men uchun bu baxt. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Allohga shukr bizga baxt berganiga. Men ham seni juda ham yaxshi ko'raman. Odil aka ham hayotidan mamnun. Allohga shukr aytishdan to'xtamasdi. Mehribon qiz berganiga shukr qilar. O'z farzandlariga insof va tofiq tilardi. Oradan 1 oy o'tib yana Rossiyaga qaytib ketishdi. Odil aka topganini oilasiga, ya'ni Durdonaga berar. Qizi Bahorani o'qishiga pul yuborardi. Nima kamchiligi bo'lsa barchasini muhayyo qilardi. Alimentni o'z vaqtida to'lab, undan tashqari farzandlarga pul yuborib turardi. Durdona kundan kunga chiroy ochib to'lishib borardi. O'z hayotiga qarab ko'z tegmasin baxtimga derdi. Odil aka ko'ngildagidek umr yo'ldoshi edi. Durdona senga rahmat. Sen juda ham yaxshi, oqila ayolsan. Meni ko'p yomon fe'limga ko'nikib yashab kelganing uchun rahmat. Sendan roziman. Bahoraday mehribon qizim bor. Meni o'gay demaydi. Dadajonim deydi. Har tong, har kech hol ahvolimni so'raydi. Men uchun qayg'uradi. Sen ham meni hurmat qilasan, suyib erkalaysan. Lekin nega o'z farzandlarimdan mehr ko'rmadim? Qayerda xato qildim? Begim, bu sizga sinov. Alloh nasib etsa mukofoti bor. Men sizni farzandlaringizni qaytarishga yordam beraman. Siz ezilmang. Erini yelkalaridan quchib oldi Durdona. Eshityapsizmi? Siz yaxshi insonsiz. Mehribon ota, mehribon umr yo'ldosh, har tomonlama sizdan ko'nglim to'q. Yomonlardan Alloh asrasin. Sizdek otaga zor bo'ladi. Sizni mensimasa, axiri xor bo'ladi. Qizimni o'gay demay boshini siladingiz. Meni nogironsan demay yashayapsiz. Shuni o'zi sizni yaxshiligingizdan dalolat. Topganingizni uyga tashiysiz. Ko'chada begona ayolga qaramaysiz. Bundan ortiq qanday yaxshi bo'lishingiz kerak, begim? Men sizdan roziman. Men ham sendan roziman, Durdona. Seni juda ham yaxshi ko'raman, deya Durdonani quchib olib, ko'zlari yoshga to'ldi. Ikkisi bir-birini quchib yig'lardi. Durdona, nega seni ertaroq uchratmadim? O'sha farzandlarimning onasi sen bo'larding. Taqdirda begim. Oradan 7 oy o'tib, Durdona hayitga uyga pul taqsimladi. Erini, farzandlariga ham pul ajratdi. Odil aka ikkisi maslahatlashib yana Matlubaga bolalari uchun pul yuborishdi. Qo'ng'iroqqa javob bergan Matluba birdan norozi ohangda javray boshladi. Ha, o'sha megajiningiz tufayli bolalarimdan xabar olmay qo'ydingiz. Qanaqa otasiz axir? Bir o'zim 3 bolamni qanday boqaman? Bunday o'ylaysizmi o'zi? Durdona sharti telefonni erini qo'lidan oldi. Singlim, yaxshimas. Tavba qiling. Noshukur bo'lmang. Sen qoluvding, aql o'rgatmagan. Odil aka telefonni qaytib oldi. O'chir ovozingni. Bu ayol meni xotinim bo'ladi. Murosa qilasan, yordam qilaman. Aytganimni qilmasang, bolalarni boqa olmasang, otamni uyiga yubor. Xotinim boradi, farzandlarimga qaraydi. O'zim boqaman, tushundingmi? Matluba indamay qoldi. Gaping bo'lsa ayolimga gapir. Seni javobingni berganman. O'zingni aybing bilan ketgansan. Jimlik. Telefon o'chirildi.
Adil aka o'g'liga pulni yuborgani haqida xabar qoldirdi. Shu kundan boshlab Matluba nima kamchilik bo'lsa Durdonaga aytar. O'g'illari otasi bilan uzoq gaplashardi. Bir kuni Adil aka o'g'lidan: "Kamron o'g'lim, Imronim, bolajonim, meni yaxshi ko'rasizlarmi?" dedi. "Bo'pti. Biz uxlaymiz," dedi o'g'illari. "Tohir, senchi o'g'lim. Agar singlim Zuhra tirik bo'lganida sizni yaxshi ko'rardim, dada," dedi. "Ne bo'pti, dada. Biz telefonni o'chirdik," deya telefonni o'chirishdi. Adil aka har safar farzandlari bilan gaplashgandan so'ng Durdonaga e'tibori kamayar. Qo'pol, batfel odamga aylanib qolardi. Durdona buni sezar, ish bilan o'zini ovutardi. Bir kuni "Men homiladorman, Adil aka," dedi. "Nima? Darova?" Ko'zlariga yosh olib qarab turgan Durdonaga. "Meni muammolarim ko'p. Bolani keragi yo'q hozircha," dedi. Ochiq ustida qattiq siqilgan Durdona 3 haftalik homilasidan ayrildi. Eri ko'ziga yomon ko'rinib, o'rtalarida sovuq munosabat paydo bo'ldi. Bir tomondan tinmay Matluba Adil akaga SMS yozar. Durdona urushganiga ham qaramasdi. Adil aka ulfatlardan ortmay qoldi. Durdona sahargacha uyda o'zi yolg'iz qolib ketardi. Uyga ketay desa kamchiligi bor. Yurtida ishlay olganida yurarmidi shu yerlarda. Oiladan baraka uchdi. Eri Adil aka o'zgarib qoldi. Yana eski janjallar boshlandi. Durdona Matlubaga qo'ng'iroq qilib, "Erimni tinch qo'y. Ajrashdingmi, bo'ldi endi," dedi. "Qanaqa seni ering bo'ladi? Bu bolalarimni otasi istagan joyinga bor. Sudga bor, boshqa joyga bor. Bu bolalarimni otasi bizdan kechib keta olmaydi. Esingdan chiqmasin." Ikkisi urush janjaliga Adil aka kelib qoldi. "Bo'ldi. Bas qilinglar, bu nimasi? Menga nimaga baqirasiz? Bolamni o'ldirdingiz. Gaplashib yurar ekansiz, nima qilardingiz menga uylanib? Bolalarim deysiz faqat. Farzandlaringiz uchun yarishib oling unda xotiningiz bilan. Nima keragi bor? Meni o'rtada sarson qilib. Qaysi ayol ko'nadi, ayting. Qaysi ayol erini oldingi xotini, ya'ni xiyonat qilgan xotini bilan gaplashtiradi? Rozi emasman. Rozi emasman." Bu janjallardan so'ng Adil aka Matluba bilan, hatto farzandlari bilan ham gaplashmay qo'ydi. Tamam. Sunmas Malik ijodi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.